Andijon Davlat Universitetida viloyat oila va xotin-qizlar boshqarmasi hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi bilan hamkorlikda ayol qadri nomli tadbir bo'lib o'tdi. Xotin-qizlarning ijtimoiy faolligini oshirish, jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lishlarini ta'minlash maqsadida doimiy ishlar qilib kelinadi. Xususan mamlakatimizda xotin-qizlarga e'tiborni har sohada ko'rish mumkin. Ana shu maqsadda Andijon Davlat Universitetida ayol qadri nomli tadbir tashkil etildi. Unda viloyat hokimligi, viloyat ichki ishlar boshqarmasi hamda shahar tuman xotin-qizlar faollari ishtirok etdilar. Tadbirda xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash, ijtimoiy faolligini oshirish, turli salbiy holatlarga tushishni oldini olish muhim ekanligi aytilib, har bir sohada ularning bilim salohiyatlari hamda ma'naviyatini yuksaltirish muhim deyildi. Shuningdek, ular o'rtasida sodir bo'luvchi jinoyatlarga yo'l qo'ymaslikda ham oilalar totuvligi, doimiy bandligi muhim deya aytildi. Yurt kelajagi egalarini tarbiyalovchi opa-singillarning hayotda o'z o'rniga ega bo'lishlarida esa bu kabi ishlarning o'rni yuqori. Bugungi kunda hurmatli prezidentimiz boshchiligida xotin-qizlarni oila va jamiyatdagi o'rni va nufuzini ko'tarishga qaratilgan vazifalar davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan desek mubolag'a bo'lmaydi. Bugun viloyatda onalik va bolalikni muhofaza qilish, xotin-qizlar o'rtasida jinoyatchilik holatlarini oldini olish hamda tazyiq zo'ravonlik holatlariga yo'l qo'ymaslik borasidagi ishlarni yaxshilash bo'yicha tadbirlar tashkil etildi. Ayniqsa sog'lom bola tug'ilishi masalasi. Bundan tashqari erta tug'ruq holatlari, shuningdek onalar o'limi, bolalar o'limi holatlariga yo'l qo'ymaslik choralari belgilandi. Onalik va bolalikni muhofaza qilish bo'yicha tegishli tashkilotlar bilan amalga oshirayotgan ishlarimiz yetarli emasligi qayd etildi. Sog'liqni saqlash idoralari bilan hamkorlikda amalga oshiriladigan ishlar bo'yicha yangi rejalar belgilab olindi. Tadbir davomida shuningdek xotin-qizlar o'rtasida sodir bo'luvchi jinoyatlarning sabablarini o'rganish, uning kelib chiqish holatlari, ular o'rtasida sodir bo'luvchi huquqbuzarliklarni kamaytirish borasidagi ishlar haqida ham gapirildi. Mahalla nuroniylar kengashining raislari bor. Shular bilan birgalikda har bir xonadonga kirib borib, ana shu ayollarimiz bilan, xotin-qizlarimiz bilan suhbatlar olib boramiz. Ana shu suhbatlarimiz asnosida bizni mana shu Andijon shahrimizda mana shu erta tug'ruqni oldi olinyapti. Tadbirda xotin-qizlarni madaniy hordiq chiqarishlarini ta'minlash maqsadida badiiy tadbir ham o'tkazildi. Bu esa barchaga ko'tarinki kayfiyat ulashdi.